Hoji ota, hoji ona uzoq yillar birga ko'rib yurishlik nasib qilaversin. Hamisha duogo'ylari bo'lsin. Sohibjon o'zi qani? Sen ham sherdamisan, Akmaljon, birga birga kelinglar. Sen ham meni shogirdimsan. Keyin bitta gap, o'rtoqlar. Maylimi, bir hali san'atkorlardan foydalanib qolaylik. Bir ikkita shu'g'ul bo'lsa, bir to'rtta bosig'idan eshitib, maza qilaylik. Bunaqa davra kamdan kam. Shu ashulalarni har kuni aytib ham zerikib ketgan bo'lsadan kerak. Yana san'atkorlar ham to'planib chiqib o'ynayverar ekan deyishmasin. Mana ikkita bo'lsa zo'r bo'ladi. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Sadullajonga. Rahmat, ustoz. Avvalambor, assalomu alaykum. Mana shu koshonaga yig'ilgan barcha san'at ahli. Sohibjon ukamizga, hoji ona, hoji otalarimizga baxt saodat tilaymiz. Shu nevaralarni orzu havasini ko'rishini tilaymiz. Sohibjon, omadingni bersin, uka. O'zimni jigarim bo'ladi. Oilamiz nomidan baxt tilaymiz. Va mana shu yerda musofirda yurgan o'zimizni shogirdlarim bor. Shularni talabiga Iqboljon aka, fig'on keldi, o'sha Rossiyada turib kuzatishyapti. Ana shu Mirvali ukamizni, mana Sohibjon ham biladi. Ana shu qarsanglar o'sha Mirvaliga. Azim akamni nima deydi? Masofadan G'oyibona. Shogird bo'lib yurgan bola. G'oyibona shogird, albatta. Aka, shuni marhamat, keling, kim bor? Doniyor aka, Akram aka.